Said Akbarxon Eshan Xo'jayev degan birodarimiz. Ustoz ahli tartib asr o'qimagan bo'lsa, jamoat shom o'qiyotgan bo'lsa, birinchi asr o'qiydimi yo jamoatga ergashadimi? Ahli tartib asr o'qiydi birinchi. Keyin shom o'qiydi. Davron Tillayev, assalomu alaykum. Maturidiy va Ash'arilar aqidasidagi orasidagi farqni tushuntirib bering, rahmat debdilar. Oralarida lafziy ma'noda farqlar bor deydi ulamolar. 60 ga yaqin farq bor. O'sha 60 dan ham qisqartirib 6 ta, 4 ta lafz ma'nosida farq bor deyishgan. Lekin umumiy ma'noda bularning o'rtasidagi farqlar aqidani buzadigan darajada emas. Lafziy ma'nodagi farqlar. U farqlar e'tiborga molik darajadagi farq emas.